keling, taxmin qilib ko'raman. Sizning oqshomingiz odatda shunday ko'rinishda bo'ladi. Zerikarli ish kunidan keyin siz tishlaringizni yuvasiz, sevimli pijamangizni kiyasiz. Kravatingizga cho'zilib, chiroqlarni o'chirasiz. Va shundaymi? Yo'q, siz uxlolmadingiz. Taxminan 10 soniya oldin charchoq holdan toydirgan edi. Endi esa umuman uyqu yo'q. Siz ko'zlaringizni qattiqroq yumishga harakat qilasiz. Yanada qulayroq joylashmoqchi bo'lasiz. Ha, bu yaxshiroq. Ammo foydasi bo'lmayapti. Soat chiqillayapti. Har bir uyqusiz soniya tufayli siz ko'proq asabiylashasiz. Chunki siz to'liq uyquga bo'lgan so'nggi umidingizni yo'qotasiz va ertangi kun qanchalik dahshatli bo'lishini tasavvur qilasiz. Agar maktabda yoki ishda uxlashning ilojisi bo'lganda edi. U yerda juda uyqu kelgan edi-ya, lekin shu yerda va hozir jimjit tunda eng qorong'u fikrlar va yashirin qo'rquvlar boshdan hech ham chiqmayapti. Va o'sha la'nati soat tinmay chiqillayapti. Voy xudoim ey, oradan 3 soat o'tdimi? Sizga tanishmi? Unda videoyimiz siz uchun foydali bo'ladi. Biz sizga tezroq uxlab qolishingizda yordam beradigan eng yaxshi maslahatlarni to'pladik. Avvalo, biz yotishdan oldin nima qilish kerakligini muhokama qilamiz. Shuningdek, AQSh dengiz floti askarlari o'zlarini uyqusizlikdan qutqarish va atiga 2 daqiqada uxlab qolish uchun foydalanadigan texnika haqida aytib beramiz. Xo'sh, yotishdan oldin nima qilish kerak? Mana bizning 7 maslahatimiz. Birinchisi, salqin xonada uxlang. Yotoqxonangizdagi havo harorati eng kam e'tibor berilgan omilga o'xshaydi. Ammo bu nafaqat uyquning boshlanishiga, balki uning sifatiga ham ta'sir qiladi. Qalin ko'rpa, issiq pijama, xonadagi yuqori harorat, bularning barchasi uyqu fazalarini qisqartiradi. Yotishdan oldin tana harorati odatdagidan 1.5 daraja Selsiyga tushishi kerak. Yotoq qanchalik salqin bo'lsa, uyqu ham shunchalik tezroq sodir bo'ladi. Ajablanarlisi shundaki, uxlash uchun tavsiya etilgan harorat faqat 18.3 daraja Selsiy. Albatta, siz uyquda sovqotmasligingiz ham kerak. Ammo issiqlik sovuqdan farqli o'laroq uxlab qolish tezligi va uyqu sifatiga zararliroq ta'sir ko'rsatadi. Ikkinchisi, yotishdan oldin iliq dush yoki vanna qabul qiling. Xo'sh, siz mantiqan o'ylaysiz. Bu sizni tezroq uxlab qolishingizga yordam beradigan issiqlikmi? Bu aslida biroz murakkabroq. Issiq suvda organizm tana qizib ketishining oldini olishga harakat qiladi. Qon teri ostiga sizib chiqadi va u sezilarli darajada qizarib ketadi. Issiq vannadan chiqqanimizda qon tomirlarimiz kengaygan holda bo'ladi. Teri tashqariga tezroq issiqlik chiqaradi va ichki harorat pasayadi. Shu o'rinda miya uxlash uchun signal oladi. Uchinchisi, soatni uzoqroqqa olib qo'ying. Doimiy ravishda unga qarash, qancha vaqtdan beri uxlamayotganligingizni hisoblash sizni asabiylashtiradi. Umuman olganda, soatga doimiy qarash faqat stressni oshiradi. Shu sababli ham uxlash qiyinlashadi. To'rtinchisi, uyqudan oldingi taomlanishni kamaytiring. Qahva va nikotindan butunlay voz keching. Qahva, kola, ba'zi choy turlari va hatto shokolad tanaga taxminan 8 soat davomida ta'sir qilishi mumkin. Nikotin esa psixosimulyator hisoblanadi. Shuning uchun yotishdan oldin bu moddalarni iste'mol qilmaslikka harakat qiling. Bundan tashqari, yotishdan oldin umuman ovqatlanmagan yaxshi. Ba'zi tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, uyquga uglevodlarni haddan tashqari ko'p iste'mol qilganimiz yomon ta'sir ko'rsatadi. Ammo biz sizga to'yib ovqatlanmaslikni, shu bilan birga och ham qolmaslikni maslahat beramiz. 5-chisi, agar siz sport bilan shug'ullangan va jismonan charchagan bo'lsangiz, sizning uxlashingiz osonroq bo'ladi. Ammo yotishdan atiga 2-3 soat oldin shug'ullangan bo'lsangiz,
unda siz tezda uxlab qola olmaysiz. Shunday ekan, jismoniy mashqlarni kunning birinchi yarmiga rejalashtiring. Xuddi shu narsa kunduzgi uyqu uchun ham amal qiladi. Soat 3 dan keyin uxlamagan ma'qul. Aks holda kechasi uxlash oson bo'lmaydi. 6-chisi, oldindan tinchlanishga harakat qiling. Uxlash vaqti keldi, ammo siz bayram qilishni xohlaysiz. Sizning miyangiz shunchaki uyquga tayyor emas. Uxlashdan bir soat oldin ba'zi orombaxsh va sokin mashg'ulotlar bilan shug'ullaning. Masalan, kitob o'qish. Va nihoyat 7-chisi, kunduzgi quyoshdan bahra oling. Kechqurun esa kuchli yorug'likdan ehtiyot bo'lgan yaxshi. Yotishdan oldin o'ta yorqin ekranli gadjetlardan foydalanish zararli ekanligini hamma biladi. Bu bilan bahslasha olmaysiz. Ammo yetarli miqdorda quyosh nuri olish ham muhim. Kuniga kamida yarim soat quyoshda bo'lishga harakat qiling. Bu tanangizni bir me'yordagi jadvalga o'rgatadi va uxlab qolishingizda ko'mak beradi. Xo'sh, endi mukammal uyqu uchun barcha sharoitlar bajarilganda siz baribir uxlolmadingiz. Aytaylik, siz bularning barchasini sinab ko'rdingiz, lekin bir soniya ham ko'zingizni yummadingiz. Va endi siz YouTube'dan imkon qadar tezroq uxlab qolish bobida maslahat beradigan material izlayapsiz. Va shu o'rinda bizning videoyimizga ko'zingiz tushdi. Agar siz gadjet ekrani haqidagi 7-chi qoidani buzgan bo'lsangiz, ayb bizda emas. Ammo bu umidsizlikdan bo'lsa, mayli, bu safar kechiramiz. Obunachi hech qachon ortiqcha bo'lmaydi. Endi jiddiylashamiz. Agar siz barcha maslahatlardan keyin ham uxla olmagan bo'lsangiz, menda siz uchun AQSh dengiz floti tomonidan qo'llaniladigan texnika bor. Qat'iy tartibga rioya qilsangiz, u atiga 2 daqiqada uxlab qolishingizga yordam beradi. Bu tadqiqotlar keng omma uchun ma'lum qilinmagan, ammo ba'zi insonlarning ta'kidlashicha, bu usul qiruvchi samolyot uchuvchilariga, agar ular stress va uyqusizlik tufayli tez-tez xato qilsalar o'rgatilgan. Ushbu usul hatto o'tirganda ham uxlash imkonini beradi. Qayd etilishicha, 6 haftadan so'ng uchuvchilarning 96% 2 daqiqadan kamroq vaqt ichida uxlab qolishadi. Xullas, avvalo siz tanangizning har bir qismini bo'shashtirishingiz, chuqur nafas olishingiz, ko'zingizni yumishingiz va e'tiboringizni yuz mushaklariga qaratishingiz kerak. Har bir mushak asta-sekin bo'shashayotganini tasavvur qiling. Agar u darhol ishlamasa, avval yuzingizni burishtiring va shundan keyin dam bering. Nafas olayotganda yonoqlaringizni, tilingizni, og'zingizni va jag' mushaklarini bo'shashtiring. Ko'zlaringiz ko'z soqqasiga tushib qolganini tasavvur qiling. Keyin sekin pastga tushing va har bir mushak guruhi uchun xuddi shunday qiling. Yelkalaringizni, qo'llaringizni, bilakdan barmoqlargacha, ko'krak qafasi, oyoqlar va nihoyat tovon ostini zo'riqtiring va keyin bo'shashtiring. Chuqur nafas olishni unutmang va o'zingizni qanday his qilayotganingizga e'tibor qarating. Tana butunlay bo'shashganda, meditatsiya paytida hech narsa haqida o'ylamaslikka harakat qiling. Agar o'tgan kun haqidagi fikrlar miyangizdan chiqmasa, ularga e'tibor bermang. Harakat haqida o'ylasangiz, mushaklar beixtiyor qisqarishi mumkin. Fikrlaringiz sizni yutib yuborishiga yo'l qo'ymang. Diqqatni nafas olishingizga qarating. Shuningdek, siz o'zingizni yoqimli joyda tasavvur qilishingiz mumkin. Mana, siz yozning issiq kunida gamakda ohista tebranmoqdasiz. Agar siz o'ylashni to'xtata olmasangiz, o'zingizga o'zingiz 10 soniya davomida takrorlang. O'ylama, o'ylama, o'ylama. Bu oddiy tuyulishi mumkin, lekin bu yerda asosiy narsa mashq qilishdir. Internetda siz ushbu usul yordam bergan odamlarning ko'plab ijobiy sharhlarini topishingiz mumkin. Ularning barchasi muvaffaqiyat kaliti bu usuldan muntazam foydalanish ekanligini ta'kidlaydi. Bu muammoning eng tez yechimi emas, lekin bir necha hafta tinmay shug'ullansangiz, bir zumda uxlab qolishingiz mumkin. Agar sizda jiddiy uyqu buzilishi bo'lmasa, albatta. Va yana bir maslahat. Bu
ehtimol tezroq uxlab qolishingizga yordam beradigan eng muhim narsa. Agar yuqoridagilarning barchasi muvaffaqiyatsiz bo'lsa, buni sinab ko'rasiz. Har kuni bir vaqtning o'zida uxlashga yoting va bir vaqtda uyg'oning. Hatto dam olish kunlarida ham. Bilaman, bu qiyin, lekin odamlar uchun kun tartibi o'ta muhim. Agar siz muammosiz uxlab qolmoqchi bo'lsangiz, rejaviy kun tartibi tananing soat kabi ishlashiga yordam beradi. Va agar u ham ishlamasa, unda shunchaki o'rningizda cho'zilib yotmang. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, agar siz uzoq vaqt uyqusiz kravatda yotsangiz, bu tashvish uyg'otadi va vaziyatni yanada murakkablashtiradi. Shunchaki o'rningizdan turing va uyqingiz kelmagunicha tinchlantiruvchi yoki zerikarli narsalar bilan shug'ullaning. Videoga like bosishni unutmang. Bizga obuna bo'ling va doimo bizni kuzatib boring.